Diqqat, ta'ziya. O'zbekistonda og'ir judolik. Taniqli shaxs vafot etdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Siz ham o'z ta'ziyangizni izhor qilish uchun videorolikka bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, O'zbekiston xalq baxshisi Chora Umirov 86 yoshida vafot etdi. Bu haqida Madaniyat vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, u yarim asrdan ziyod vaqt mobaynida Shirobod dostonchilik maktabiga mansub yosh baxshilarga o'z ijodidan dostonlarni o'rgatib, ustozlik qilib kelgan. Biz kanalimiz nomidan Chora Umirovning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik izhor qilamiz.